O'rtoqlar, 2018 yilgi Freightliner Cascadia truckimiz mana tayyor sotuvga. Xo'p, truckimiz 2018 yilgi, 534 ming пробег bosib o'tgan. Truckimiz holati a'lo darajada, свежий, освежить qilingan, kosmetik ishlari hamma yog'i a'lo. Xo'p, oldi orqa ballonlar yangi, 10 ta yangi ballonlarda. Holatlari yomon emas, ko'rishinglar mumkin. Truckimiz holatlari чёткий. Salonlariga ownerimiz chiroyli qilib qaragan o'zlari. Kosmetik ishlarini ko'rishinglar mumkin. Анатомия rul mana. Xo'p, Pioneer kolonka akustikalar qo'yilgan, radios Pioneer. Pioneer o'zinglar bilasizlar. Akamiz ovozga qiziqqan, o'sha muzikalarga qiziqib, shunaqa nima deydi, subwooferlar qo'ygan. Truckimiz holati a'lo darajada. Mana ko'rishinglar mumkin. Свежий, освежить qilingan. Truckimizni akamiz 3 yil haydamagan. 3 yil ishga chiqmagan. O'zbek akamizniki bo'lgan. Holati zo'r. 18-yilgi, 534 ta yurgan va 505 ot kuchi. Hozir sizlarga radiosini ham ko'rsataman. 308, ya'ni eng katta radioda. Undan kattasi yo'q. Mana ko'rishinglar mumkin. 308 radioda truckimiz. Kelaverasizlar, truckimiz hozirda sotuvda.